assalomu alaykum assalomu alaykum hurmatli mijozlar hurmatli real estate kuzatib borayotganlar hozir uh, bizada uh, цаковkda joylashgan obyektlarimizdan uh, ta obyektimizdan hozir bittasi tayyor bo'ldi qolganini ham ozgincha ishi qoldi unaqa ko'p qo ish qolmadi hozir qo bitta mana uh, dvorni ko'rsatib o'tib ketaman bitta mana закрытый двор mana shunaqa ko'rayotganinglardek uh, bu yerda oltita kotejimizdan ikki xil bitta xili bu yerda ikki yuz kvadratdan to'rtta va ikki yuz ellik kvadratdan ikkitasi bor joylashgan narxlarini сразу videoni boshida aytib o'tib ketaman bu yerda ko'rayotganinglardek hovlisi bitta общий dvor va asosiysi bino bu yerda ikki yuz kvadratli binoyimizni narxi bir yuz qirq ming 250 kvadratli binoymizni narxi bo'lsa 160 yuz ming mana bu ko'rib uh, ko'ryotganinglardek elektron varota qo'yilgan uh, bu yerdan har bitta xonadonga uh, pult beriladi bosib ochib e, bemalol kiraveraveradi endi hozir e, mana shu kottejlarimizni tayyor bo'lganini bittasini video obzorini qilib beraman mana mana shu eng oxirgisi ikki yuz ellik kvadrat narxi bir e, yuz oltmish mingligini hozir bitta video obzorini qilib beraman mana shu территориa ham va mana mana shu yerda bitta moshina qo'yishga joyi bor hozir tushuntirib o'tib ketaman ichkarini kirib ko'rsatib kirishimiz bilan сразу chap qo'limizda bitta oshxona bo'lyapti ko'rayotganingizdek bitta bitta oshxona bu um, mana kiraverish главный вход o'ng qo'limizda bo'lsa um, birinchi qavatga bitta санузел bo'yapti yonida umumanlikka qo'yib beriladi bu yerda keyin um, bu yoqda podvalga tushaverish va bu um, yerda ikkinchi qavatga chiqverish va to'g'rida bitta katta zalimiz bo'yapti zalni ham bemalol ikkita zonaga bo'lsa bo'ladi ya'ni bitta stol stul va bitta divanniy zonaga bo'lib qo'ysa bo'ladi mana bu bitta zal keyin bu yoqda orqa hovli kichkinagina bitta orqa hovli tashlab ketilgan bu yerda bemalol sushilka qilib qo'ysa bo'ladi bu yerga quyosh tushadi havo aylanadi bemalol xonani проветрить qilib yborsa bo'ladigan joy bitta mana katta zal endi ikkinchi qavatga chiqamiz va keyin oxirida podvalni ko'rsatib o'tib kutamiz bu yerda hozir zialar ozgincha mana bunaqa man, mayda chuyda ishlari qilinyapti to'qson to'qqiz foiz bitta desa ham bo'ladi ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan shundoq chap qo'limizda bitta родительская спальня bo'lyapti bu spalnyamizni o'zini ichida санузел bilan keyin mana dvorga qaragan bitta vidini ko'rsataman juda chiroyli hammamizga nasib qilsin bu spalnyamizni o'zini ichida mana санузел ушя keyin bu yerda ikkinchi qavatga общий санузел dushевая va aytib o'tdim уывальник qo'yib beriladi qolgan joylarga ham keyingi xonamiz bo'lsa bitta детский bolalar xonasi bitta kichkinagina xona yoki dars qiladigan xona qilib qo'ysa ham bo'ladi buni bu yoqda yana bitta спальный yana bitta yotoqxona bu mana o'shanda 3-chi yotoqxonamiz bo'yapti ya'ni agar детскийni ham qo'shsa, boyagi kichkinani tepada 4 to'rtta shunaqa xona 4 ta xona ikkinchi qavatda o'zida va ikkita санузел bo'lyapti bu теплый пол регулятор bu yopib beriladi yopiladi chiroyli qilib nimaga aytib o'tib ketyapman chunki kommentariyada yozadiganlar ko'p voy nega yopilmagan deb o'shaning uchun aytib tushuntirib o'tib ketyapman endi hozir podvalni ko'rsataman mana birinchi qavatimizda kiraverish boerda mana bu yerda podval ham bitta mana mana shunaqa katta zona bu yog'i ham mana shunaqa bitta katta zona oynalari bor проветрить qilib oorsa bo'ladi жилой qilib qo'ysa bo'ladi bu yerda ham keyin bu yoqda bitta mana котельная ya'ni сердцa дома uyni isitish tizimi Xo'p, bu hovlimiz iokovskiyda joylashgan orientir Oltin Tepa masjidini ro'parasidagi mahallada narx navolarini сразу video boshlanganda aytib o'tdim yana bitta aytib ketaman 250 kvadratligini narxi 160 yuz oltmish ming ikki kvadratligini narxi 140 yuz qirq ming nomerimiz to'qson 40 yuz real estate murod telefon qilaverasizlar telefon qilsanglar olib kelib ko'rsatib yana to'liq ma'lumot beramiz keyin yana bitta iltimos qilib qo'ymoqchi edim iltimos kechasi uxlamaydiganlar biza kechasi uxlaymiz shu sababdan telefon qilsanglar soat o'ngacha telefon qilinglar hammaga rahmat kuninglar xayrli va barokatli o'tsin